Ушул Алладан суранат элем, ушул мамлекетке деген, элге, жерге деген, коомубузга деген, бүт эле кыргызга деген асыл максаттарыбыз аткарылып калса экен. Камчыбек Ташиев мырза, Алла разы болсун. Халкым деген адам экенсиң. Бүткүл Кыргызстан сенин жасың узак болсун деп тилеу керек қой. Бұндай басшылар біздің Қазақстанда қашан болар екен деген арман бар да бізде. Mana shunaqa rahbar kerak O'zbekistonga ham, hamma adolatli jamiyat. Kamchibek Tashiyevni har safar o'sha ko'rganimda, kuzatganimda hamma vaqt aytadi: "Biz yutdik." Қырғызстанда Қамшыбек Ташиев адамдарды құрмет қыра. Ал енді біздің басшылар өздерінің адам екендігін сезіне алмағаннан кейін тек қана адамдарды қинау, адамдардың қанын ішу, адамдарды азаптау, басқа ештеңе жоқ. O'zbekistonga ham Qamchibek Tashiyevga o'xshagan odamlar kelishi kerak, nima?